Kuzatuvchilarimga va kanalimga tasodifan kelib qolganlarga assalomu alaykum. Men Komil Maqsudiy va sizlarni kanalimda va yangi vlogimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Niyat qilaman sizlarda hammasi yaxshi. Men esa bu vlogga ozgina o'zimni har kungi uy ishlari bilan boshlayapman. Ko'rib turganingizdek, bolalarimni kiyimlarini yuvib, quritib bo'lganimdan keyin esa hozir hammasini razbor qilib, taxlab, ularni chiroyli joyiga keltiryapman. Ayniqsa kichkinamni kiyimlarini har kuni yuvishimga to'g'ri keladi, chunki praktiki har kuni yangi kiyim keladi va albatta uni kir qilib, do qilib qaytarib olib keladi bog'chadan keyin. Shuning uchun har kuni yuvmasa bo'lmas ekan. Va keyin esa ketidan albatta kiyimlarni dazmollamayman, lekin pastelni belyoga kelganda bilmayman nimaga shunaqa qilig'im bor, uni dazmollamasam bu miydi. Shuning uchun faqat dazmol qilsam shu faqat pastelni belyoni dazmol qilaman va niyat qilamanki mani vlogim sizlarga qiziqarli bo'ladi, balkim hattoki foydali bo'lar. Videoni ko'rishda davom etamiz. Hammaga salom, biz hozir esa Shakiraning dugonasiga ketyapmiz, chunki tug'ilgan kunlarga tayyorgarchilik ko'ramiz. Hali 3 hafta bor, navbatda oldindan tab anaqa приглашительный yuborib tayinlab qo'ymasangiz, nemislar kelmasligingiz mumkin. Ishqilib mana bunaqa sifatdagi ayniladim karta. Taklif kartasini tanladilar bu yil. Shuning uchun mana bu yil uyda o'tkazmayapman. Indoor spielplatzlar bo'ladi Germaniyada, ya'ni o'yingohlar deylu. O'yingohlarda bilasizlar, hamma bolalarni tug'ilgan kunda o'tkazish mumkin. O'shaning uchun bu yili tinchgina o'sha yerda o'tkazdim. Bitta dugonalari maktablardan emas, bizani mahallada yashayapti, bog'chada birga bo'lishgan, hargacha kelib turadilar, ko'p gapirganman bu qisqa vaqtda ish qilib, lekin boshqa mahallaga ko'chib ketgan, shuning uchun hozir borib berib kelish kerak. Shunga sekin tayyorgarchilik ko'ryapmiz. Xudo xolisa hozir borib o'zlari berib chiqadilar. Tez uydami ishlatsam uyda deman sizlar onalari. Xudo xolasi 3 haftadan keyin soy-salomat tug'ilgan kunlarini Shakiraxonga o'tkazib olaylar. 7 yoshga to'ladilar bir pasta qizimlar. Mavlid dugonasining uyiga keldik. Hozir beralladi va keyin sekin ketamiz. Juda kichik mashina ochmayapti. Mam kichikmi yo, если что. Uyda bo'lamiz degandilar, mayli, если что, anaqasiga tashlab ketamiz. Biza o'sha ayniladim kartani berib, ya'ni taklifnomani berib, o'sha uyga ham qaytdik va havo bizda juda ham mana qo'shnimizdan qizlar shuqshuyapti, shuning uchun syomka qilmayman ularni. Havo juda ham chiroyli bo'yapti. Единственное, bilasizlar, bizda havo isib qoldi, lekin juda ham muzli shamoli bor. Agar shamol boshlansa, so'yib qolasiz. Agar просто futbolkada chiqqan bo'lsangiz, lekin bemalol futbolkada ham yursangiz bo'ladi. Hozir opto yaxshigina qizdiryapti, no shamol shuna muzliki, что kurtka kiymasangiz bo'lmaydi. Ishqilib taklifnomani berib yubordik, adalar eshigini ochdi. O'zi kecha umuman do'konalarning onasiga yozgandim. Do'stmiz, gaplashib turamiz. Uyda bo'laman degandilar. No, chuta qizlari ham chiqmadi, faqat adalarning o'zi chiqdi. So'rab o'tirman, balki ketishgandir, ish chiqib qolgandir, har bola bo'lishi mumkin. Ularga hammasini tushuntirdim, bir ikkita savollar bor ekan, tushuntirib, yo'q, xudo xolasa o'sha kun bo'shmiz, albatta olib kelamiz, xursand bo'ladilar qizim dedilar. Qizlarni ham ko'rmadik, shunga berib hozir endi ko'chaga ish qilib, havo yaxshi bo'lganiga aytganimdek, ko'chaga chiqib, qo'shni qizlar bilan o'ynashyapti. Umuman katta qizimlar bemalol ular bilan o'ynab yuraveradilar. Ani ravesnitsa hattoki bitta maktabda har xil sinfda o'qishadi. Ну, это Ширинам кушуда қоламан дегенлерге, албатта энди уже қызларын қалдырмады, бұлай қарап тұрыш керек. Бұлай бір өзларын бұл қызлар бұлай қалдыр болмайды. Так что, ой, будем пока что, чу, яқшы хава білем наслаждаться. Шо малын фақаттымаса, майлам, шунге ем шүкір. Сирин! Ай, не маквай сіз пиздел? Қолымызды, мана мына қыз. Тез зор нәрсе бар, бұл өзі песочницеге оқшаған нәрсе. Песочница har xil anaqa ishlatsangiz bo'ladi. Biz esa buni qo'shnilar bilan bolalarga anaqa narsa qilib qo'yganmiz. Tortib man bu yerda o'zi asosan bunda qishda tortib uchirardik. Lekin bu yil qor bo'lmadi.
Ndeyse, zelenoy travkada Şirinni uçurup yuraman. Shakirani lekin tortolmayman. Shakir уже oxirli qilindi, mana bularni qala berib tortolayman. Sistema ne pila deyishadi. Просто taxtachani topib boylab shunaqa uchadigan narsa qo'yganmiz. Hammaga xayrli tong, za kadrim Komila Maqsudiy va bugun впервые ertalabdan mana bunaqa kadr ko'rsak bo'ladi. Это редкость большая. Adamzi bugun uydilar va zavtrak готовит adamzi. И то blazam zavtrak kimga tayyorlayaptilar? Menga emas. O'zlariga emas, a qizlariga. Kecha оказывается, Shakira aytgan ekanlar. Что она сказала, Даса? Nima dedilar? Se perdachi ko'rayotgan ovqat to'g'risida. Aha. Shakira fransuzki omletni ko'rib qoldi. Mhm. Shunaqa yegim kelyapti deganiga. Aha. Mana ish qilib odamiz bugun Shakira xonga omlet tayyorlayaptilar. Super omlet odamizdan tayyor bo'ldi. И шундо. Ой. Сковородкада тайёр. Оп кела қолдилар. Сейчас я там всё разделим и будем завтрак печь. Хар доим, билесизми? Хар доим мен ёмонликлар. Ҳеч чунамайман. Ҳаттоки билесизми, мен уже ҳақиқатан ҳар бир гапларга ишонаман, что мен аёллар бўлиб, ҳама ишлари орқага тортиб кетган, фақат фарзандлар яхшилик олиб келган. А? Тўғрисида. Хатини ёмон. Сен ёмон эмассан. Просто сен Malika bo'lganingda davlat dabdala bo'lardi. Xo'p, bir oy bir anaqani nima edi? Hovlini degim kelib ketyapti. Bir oilani ayolman nima bo'ldi? Yo, уже не понимаю. Nimaga umr yo'ldoshim shunaqalar. Вроде hazillashadi, lekin bir xillar tushotganimizda hattoki orasida shuni serioz qilib gapiradilar. Поэтому hazillarini уже последнее время реально как реальность воспринимаю. Har bir hazilda doim bir chim bor. Nima uchunda men aytkim keladi, nimaga menga uylandingiz? To'g'risi. To'g'risi nima aytding menga? A bo'ldi, hozir nimani orqaga qaytarib bo'ladi? Qaytararmi deysiz? Qaytarib bo'ladimi hozir? Yo'q, agar o'sha bo'lmaydi, shuning uchun gapirma deydi-yu, so'rama deydi. Nima siz meni har doim yomonlaysiz? Toba qildim, men tushunmayman, nima? Toba qildim. Nima qildim sizga? Eh, gapiraman sizga ko'p. Shunaqa qilib yashaymiz. Mister Doppa zo'r siz deb yozishadi. Mister Doppani hazillari zo'r deb yozishadi. Ha, hazillari. Prosta meni hazillarim birovlarning yuragida. Xotiniga gapirmaydigan gaplarni men gapiraman. Ha, так вы представитель других мужчин? Olga! Boshqa erkaklar nomidan gapirasizmi? Prosta boshqa erkaklar shunaqa gapirsa, anu ovqat bo'lmay qoladi. Uydan ketib qolishga to'g'ri kelib qoladi. Nima siz shuncha gapirganingizda uyda ovqat bo'ladi? Ish qilib oilada anu kozel otpushchenie deyishadi rus tilida. O'zbek tilida qanaqa bo'ladi u? Kozel otpushchenie. Krayni deydi u. Krayni. Oilada har doim krayni mamma. Qayqadir borsi, nimadir o'xshamasa, xotin sam mashin, ana mashinadan narsadan, mashinadan narsa qilib prijina qilarlar, o'sha yomon narsaga meni priplus nuqta qilib qo'yarlar, men aybdor bo'laman. Ana gap bor o'zi beladim, bular ham mashinaq qilarlar-da, ana bolasidan qanaqadir yaxshi narsa qilishsa qizlari, meni bolalarim deydilar. Nito narsa qilib qo'ysa, sen qaramayapsan, yomon tarbiya bermasan deydilar. Meni bolalarim degan gapdan chiqadi, o'g'lim. Bir tarafdan har doim ham yomon emas. Mana unda olib qarasa, nima deydi? Bozorlikni senga ana bir xil erkaklarga o'xshab, hammasini bo'yningga qo'yib turib, orqamda ikkita qopkak sikka bilan ko'tartib kelganim yo'q. Bizda mana ayolim kachokda boshqa ayollar qaragan. Voy, shu kachok deyishlar ham o'ldiradi-da. Anamda jahlim chiqib so'radim, nima meni kachok deysiz, nima degani eshitsam, nima deydilar, bir marta hazillashib, endi men hurmat sifatida mehmonimizga aytdim, yo'q ko'tarmay. Men o'zim ko'taraman degandan keyin shundan beri kulaveradilar, kachoksan deb. Bizning trenajyorimiz bor, skandinavska xadbani imitatsiya qiladi. O'sha videoga tushib qolyapti. O'shanga olib qo'ya qolinglar, fondi chiroyli tushmayapti dedim-da. Unemiz bo'ladi, darrov turib ko'tarmoqchi edim. Ko'tarmay, juda og'ir.
şapıtıp kotarını sigara koydu. Bu böyle hep hani ara geldi. Üyeleştirse demedi de. Sigara oldu iki yıl. Sigara kotar bu. Ara geldi. Uşandan beri bana kaç çok dilip. Sile bozu etesle hayat yüz gözel, yeni yıl hayat keçirasız da. Doğrusu ne? Ma etaman gitsile ki dostlar. Belki doğru bir hırlanın çünçesi boyunca hayatım yengil zor. Lekin ben yani jaluyuz hayatım gibi. Nasam diyelim de alıp seriözünü yapırken de Xudoga şükür. Ben uzmam her günü şükür kılaman. Çünçeli şu hayatım aşınaka anakada yaşap ototkenim gibi. Çünkü bilemem bir hırlanın hayatı uzge kıyım boladı. Doğru. Bilmedim. Belki bana peşenemdir. Şimdi hiç kim bilmiydi ertege benimle kutotkendim. Belki hazır en baxtli kullarımdır. Kim biladi da? Shunga bir yozishdi ki, hayotingiz juda yengil o'tar ekan, qiyinchilik boshiga tushsa nima qilasiz deb. Prosta aytamanki, o'shanda hech kim bilmaydi. Qiyinchilik boshiga tushsa adasa deydi. Yo'q, endi buni olib qarasa, hozir albatta YouTube'ga men faqat pozitiv taraflarni ko'rsatgim keladi. Boshqa blogerlarga o'xshab hype qilib negativda qandir prosmotrlar yig'ish mening niyatim yo'q. Lekin biroq ammo degan joylarda hamma hayotda ko'rsatishga qaraman. No, aytmoqchimanki, balki qiyinchilikni o'tib bo'lgandirman. Sizlar bilmaysizlar-ku, undan oldin nima bo'lgan, nimalarni kechirganman. Hech kim buni bilmaydi chunki gapirmayman ham, ko'rsatmayman ham. Birinchisi mana bu insonga yerga tegganim qiyinchilik. Eng qiyinta. Hazil, hazil, hazil. Umrlar uzoq bo'lsin. Hammamiz ham umrimiz uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin. Prosta endi albatta shunaqa pozitiv momentlarni sig'adim menmir. U yoqqa ketdim. Okay. Ko'rsatamiz, prosta hozir xayolimga shu narsa kelib qoldi. Qiyin bo'lsa nima qilasiz deb. Albatta har bir insonga o'xshab, hech kim odam, hech qaysi odam o'zining hayotida o'ziga qiyinchilikni tilamaydi. Men ham shuni o'zimga tilamayman va niyat qilamanki, hozirgi kunlarim eng yomon qo'rqinchli kunlarim deb shuni niyat qilib Xudoimdan so'rab yuraman. Shuning uchun aytmoqchimanki, qaytaraman gapim, balkim qiyinchiliklar bo'lgandir hayotimda. Uni sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun YouTube'da albatta butun 100% haqiqat hayot haqida ko'rsatilmaydi. Shuning uchun unaqa noto'g'ri fikrlarga bormaylar men haqimda. Men o'ylaymanki, u kommentariyni yozgan odam prosta so'ragan. Bir qandir negativ sifatida yozmagan. Ya bitim ishonchga anaqa qilaman, ishonaman. Prosta hozir ismim ishonchim qobil degan. Ishonchim qobil. Ishonaman. Hozir biz bitta notanish mahallaga kelib qoluvdik. Bir narsani qidirib, shunga hozir hayron bo'lib qayrayotdilar, ular jim bo'lib qoldilar. Shunga adresni topishimiz kerak. Ne iş kalıp şuna yaplar dostlar. Bütün fikrimi izahla olmadım. Çünkü Uzbek dilinde bundan hakikaten mavzuyu yaparış kıyın. Ne arası da isim üçü koyan geyti atmadım. Ne madde deyiz? Barbar erim yaman mı? Şu bilen bu videonun kadarını tüketi koyayım mı? Barbar erim yaman. Ne madde şeyle deme şeyle? En kıyınçılıkım hayatımda bu man. Hayatım niye? En kıyınçılıkım ha? Prosta umurlaşım hazırlaşarlı. Videoyu hazır kılıp, bana kılıp yaparlı. No haqiqatdan xarakterlarini bilmaysizlar qanaqaliklarini nasam deylar. Qanchali meni erga tegganimdan beri qancha meni tarbiyalaganda psixikamni jindisini chiqarib это что-то. Mana lekin ularga yarasha psixikalarini ham zo'r qilib qo'ygan. Mana adasi psixik deysa. Ha, tomim ketganini sog' qilib qo'ydimlar. Uy, bar joyga ketib qoldi ya. Mana nemis mahallalar qanaqa ko'rinadi. O'tirgan bolani uyi. Yo'q, zabor boshqacha edi adasi. Umuman boshqacha zabor sig'amsami? Bu mashinadan sig'armikanmiz, bay bu ko'chalari har doim shunaqa keng bo'ladi, tamam bo'ladi, keng emas. Prosta nemis tilida eng degan so'z esimga tushyapti, uska degani, o'zbek tilida keng degani, shiroki degani. Nima bo'lardi? Tar nima edi? Tor bo'ladi, tar edim men. Zaştıqası, qatdiga endi Leipzig ishtıqası. Ko'cha qidirgunimizcha mahallalarni ko'rsatib, ko'rib olinglar. Ko'rsatib aylantirib olamiz. Uyimi desam bu anaqa ekan, cherkov ekan. Mahallani shunda orasida cherkov joylashgan ekan. Eng qiziqarligi Germaniyada nemislar uyini katta qilib, baland, hashamatli qilib qurmaydi. Hamma uylar juda oddiygina va xichamgina bo'ladi. Va ko'chasi ham, hovlichasi ham kichkina bo'ladi. Uni katta qilishmaydi. Kamdan-kam bo'ladi. Albatta katta hovlichali uylarni topsa bo'ladi, ko'rsa bo'ladi, no asosan
ko'chalari, hovlichalar kichkina bo'ladi. Eng asosiysi, shtob ko'chasiga, hovlichasiga chiqqaningizda stol-stul qo'yib, havo bunaqa yaxshi issiq bo'lganda ozgina o'tirish uchun, nonushta qilish uchun yoki ujin qilish uchun juda yaxshi ko'rishadi. Nemis xalqi aynan shunaqa qilib o'zini hovlichasida ovqatlanishga yoki mehmon kelsa yozda grill qilishadi, ya'ni shashlik qilishadi o'shanda. Keyin asosan ko'chada oilada bolalar bo'lsa, qandor uchun turgan yerda kachelik turgan bo'ladi, yoki basen qo'yib qo'yishadi, naduvnoy. Endi kimga qanaqa yoqadi, kim nima qiladi? Topdingizmi dasin? Hammasi yopu. Mayli, xudo xolisa, agar umr yo'ldoshim meni Istanbulga aylantirishga olib kelsalar, o'tda ham professionalni pahlavonni yeb kelamiz. Qacha bo'layman, menimcha professionalni, professionalni. Ana turklarni o'zi qilgan, ya'ni böyle Germanya'da yaşayıp durma, o nemis dilini törtteden beri indirsem. Çünmadı mı nemis dilini? Durup da çünmeye yaptı, onunla kadardan kalıp ben ettim hama aylandırdım. Ne Türk dilinde? Törtte törtte, törtte bundan, törtte bundan, törtte bundan. Ha dedi, o diyor abi. İşçilerin nemis dilini bilmesek mi? Hayır mı? Nemis dilini umumun bilmesek ha. Kim bir oda Türklerin yapken onun ısırık kılıp kıbıyorsa. Rastanım zor yedi çıktı. Kulçen onunla kıbıyorsa. Yani dumalı değil, ortası teşi. Ano anaqa nima deyshardi? Sezam bir balami nima deyshadi? Bir bola deyshadi. Lekin juda ham shirin hid taralyapti ichkaridan. Bizam no xonalarga o'xshab shirin emas. Xuddi. No lekin shunaqa hidli kelib ketdidan. Tandir non yopadiganchilar oladan. O'tsanglar endi hozir Toshkentda yashaydiganlar bu anaqa qoyil qolmaydi. Bizga uzoqda yashaydiganlarga sog'inib turamiz unaqa narsalarni. Imini tandir hidini. Tandir hidida. Skoda Center. Bir narsa qizadasi menga Skoda Kodiaq berasmi? Hozir O'zbekistonliklar Germaniyada ishib, Skoda Kodiaq olasanmi deyshotgandir, chunki bilaman O'zbekistonda ham Skodalar ko'payib ketgan. Ish qilib biz Skodaga oxirgi payt juda ham oshiq bo'lib qolganmiz. Chunki mana mashinamni olgan bo'lsa, arzonga olgan bo'lsa ham, lekin juda ham zo'r mashina Skoda eti. Da. Shu qanaqa o'ylagan bo'lsam, o'sha tasavvurimdagi mashina ekan. O'shanga endi planda xudo xolisa bo'lsa, o'zi elektr olmoqchi edilar. Keyin chota elektrdan hozir biz voy deb ana qilib qola qoldik chota. Bir pasda передумали desa ham bo'ladi. Передумали emas. Elektromobil yaxshi, elektr avtolari yaxshi Skoda da ham yaxshi elektr avtosi. Eng yaqin olmoqchi edik. Juda ham hammasi yaxshi, lek biroq ammo uni hozir sotib olsangiz ham, hozir pulini bersangiz ham kamida 1.5 yil kutish kerak ekan. Tochna, shunaqa dedi. Ha, esimdan chiqib ketdi. Ana kuni gaplashga borganmiz. 1.5 yil shu mashinada yuraman. Да, чунки мы планировали буны Шкода центрге берип, да, орныга поменять какую-то скидку. Да, Шкода эти Германияда спрос катты экен, халыга чон адамлар кыдырар экен, шун үчүн бу машина эле жакшы кетади. Бу машинаны ана кылып нархыдан түшүрүп беребиз деди, да? Үч анаканы калган нархын төлөйсүздөр деди. Но заказ кылсаңлар, азыр заказ кылсаңлар 1.5 жыл деди, да? 1.5 жыл күтөсүңөр. Точно шундай. Именно биз алып аткан комплектация. Ошонга биз 400-ni olmoqchimi dey? 300-mi de? Ha? Biz 400-mi 300-mi? Qaysini olmoqchi dey? EV80-ni olmoqchi dey? Который на 300 километров? Ой, очки мне шпит. 480 километров. А, 480 километров yuradi. А, значит, 380 emas, 400-ni. Понятно. Mayli, o'shanga endi kutib tursang, menimcha uni ham. Hozir mana nima deydi? Bitcoin mining deb judayam protsessorlarni va videokartalarni narxi oshib ketgan. Iskustvenni oshirib qo'yishdi. Iskustvenni oshirilgan. Bu hammasi firibgarlik. Mani fikrimcha. Chunki zavodlarda hamma narsa bor, lekin hech kim hech narsa qilmayapti. Keyin shu sababli ham o'sha sababli protsessorlar yetmayotgan sababli mashinalarga ham spros katta bo'lib ketdi. Elektromashinalarga. Shunga men hozir aytyapman, bo'lmasam buni sotib Kodiaq ola qolaylik deyapman. Lekin bir yo'ldoshim buni sotishga shoshmayaptilar. Kalitni bersak 12 mingini to'lab Kodiaq olsak bo'ladi. Ular ichi. Da, anaqa. Ya'ni 12 ming unaqa katta pul emas. O'zi nech pul? 22 mingmi, 24 mingmi, nech pul? 34 ming biz olayotganimiz. Panoramali. Aa, da, polностью panoramali. Full komplektatsiya, ya'ni butun hamma narsasi bor. Да, yana anu tormozni ham bosishingiz shart emas. U o'zi odamni ko'rsa 7 metrgacha to'xtatadi. Это Kodiaq gapirasiz? Kodiaq. Shunga.
Ну, hozircha pokam umr yo'ldoshim shoshmayaptilar. Men 4 yil etsam rosa kadiyakka oshiq bo'lib qoldim. Bir marta shu kadiyakka o'tirib qolib, o, boje moy dedim. Chunki kadiyak 21-yilda, 20-yillarda aploshnosti bo'ldi. Sal anaqarog'ida, hozir endi yaxshi chiqib qoldi. Ha, dorabotka bo'ldi. 21-yilning oxirida bilsangiz kerak, kadiyakning ikkinchi versiyasi chiqdi. Juda ham zo'r, u juda hamma narsasini yengil qilishdi. Lekin hozir mana kadiyakka olsak 21-yillardagi İ yengəs çıxsa yutqızamızam? Yəni yutqızamız. Şunca azgincə kutub duruyuruq. Yəni şunki hər ilə nimadıram yengilləşibdi. Hər ilə texnologiya çıxıbdı. Narxı ham çuyadı ki ona. Narxı ham sekin çuyadı. Понятно. Məsələn, məşə şkolitini narxı kötərilibdi. Gətirəm, mən bilmirəm nəmə gəlgən. Mən olğanımğə özü məza qonma. Ну, вообще, мен айтамын ки, біз ұннан алдын, Шкода Етиден алдын, Volkswagen-ді үйрарды. И Volkswagen-ді қайдагамды, ұннан алдын, мен өзімді Nissan-ым бар еді. Nissan-ны керемес уже енді, қамрадар бөгемден ки, мен уже ішке бармеймен дегенімден кейін, соты бардылы ұным. И Volkswagen-ге өттім. Ну, Volkswagen-ді үйргемден кейін, торысын етсам, қасы бір қылығы, ғалаты ешлісі керей. Но менге яқты, как он кузов тянет, как он тяжелый, вот прям чувствуешь, что машину водишь, ұрстылы еткенді. Çünkü kendi de anı var yemez biz anı artistik tikko gibi var yemez. Nisanam var yemez gidelik ya. No ekonomikli maşineydi. İşte tez barıp gelişke bolardı. No a potom уже Volkswagen'dan kin zahatelo что-то вот такое тяжелое, но ana kamaz. Именно какой-то недорожник спад али люди дам мам. Умур yoldaşımga o'shanga oxiri o'ylab-o'ylab mana bu yetini topdilar. O'zi yeti sotuvda ham topish to'g'alim qiyin. İş qilib bittasi omadimiz kelib shuni topib oldik. To bu mashinamizdan oldin bir nemis ayol haydagan ekanlar. Bitta haydovchi bo'lgan bu mashinada, keyin esa biz xarid qildik-da. Rostdan toza, hamma yog'i toza, hech qayoqa ana qilimi, dash qirilgan joyi yo'q edi. Mashinadan o'chirib. Bolalarimizga rahmat hozir. Shunda ham akkuratni qilib qo'ydik. Anaqalarni solib, oti nima edi? Rezinkalarni solib, undan oldin, конечно. Lekin o'zining palaviklari ham juda ham anu knopkali, chiroyli qilib ishlangan. Ne, ну самое главное не то, что даже салон, а в плане того, что вообще ичи чаволары деганда, мотор, потор, это все в хорошем состоянии было, да, что очень важно. Olganimizga mana xudo xolisi roparasi 2 yil bo'ldi, hech tik ketgani yo'q. Motorimiz necha bizani bunda? Bunda motor объёмы 1.6 bizga yetadi. 155 ot kuchiga yetadi. Menimcha даже 1.6 bizga katta-yu deyman. Buni gabarit sal kattaroq, masalan, chunki 1.6 ga уже страхование ko'proq to'lash kerak edi. 1.8 chim motor kattaroq bo'lsa, страхование narxi ham pul to'lashingiz ham balandroq bo'ladi, mayli. Yo'q, bu yerda mana bunaqada ikki tarafdan-da, yoki komfortda yurishing kerak. Ha, yoki variyada yurishing. Yoki Nissan. Yo, Nissan ham yomon emas, yaxshi mashina. Men hech narsa o'tganim yo'q. 0.9-da motor. O, lekin vaqti yengil. Stakanda benzin quyasiz-da yuraveradi. Yuraveradi. Просто тез разгоняться қылады, шу Nissan-ым бар. Кичкене Nissan бар. Бар, дейді. Беші әм, анаңғасы әм. Зор машин дейді, маза қылып қайдерді әм, қоғырсес че. Амайда. Бұнды үргенді, бұнды білесе, стабил. Уже, да, как-то чувствуешь кузов машину, уже, конечно, онаға мини, маны мамнаға Nissan-ым бар еді, маны как раз келатты. Кичкене гена компактный, кіті ешелі машин еді, но торта сиденеліді. Онда фақат ман Шакира білам үрардик, кейінсі уже ishdan ketganimdan keyin, homilador bo'lganimdan keyin уже ikkita mashinani ularda o'zlarida sizda qanaqa mashina edi? Unda ham Volkswagen haydaymi deysiz? Kichkina Volkswagen haydaydilar. Kichkina Polo haydaydi. Polo haydaydilar, a men Nissan haydaydim. Men уже ikkita mashinani to'lash nevygodno, так как мы уже ishlamayman. И поэтому keyin уже bittagina mashinaga o'tdik. Biz esa islomon uyga qaytib yetib oldik. Я сейчас буду наслаждаться вкусняшками, конечно, қызлайым ердан бері орады. Менге гутен аппетит. А, менге яқымлы іштаха. Шакир, есіз мүсіз? Бәлкім емейсен? Бәлкім яғы, бұны 4 күн, 5 күн еймізді, чүнкі жүдем шырын. Бітті егеншіде, кітасын есіз, ұжы тойып қаласыз. Кеген бұлі ғырт анақ-анақ кеген, турецкі анақ-анақ, бұлі... Мен өзі хайран қойғаным, немістің sağal anaqa bo'lib qoldim men ham chunki tupikka tushib qoldingiz ham siz stuporga nemis tilida gapirsam menga qarab turibdi yana pluk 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 keyin turk tiliga o'zgartirsam turkmisiz dedi men aytdim men o'zbekman dedim dupimdan ko'rmayapsan
lekin dedim turk tilini tushunaman dedim gapira olayman dedim men mana bu oldim keyin olgandan keyin nech pul desam 20 so'm dedi kilosi 35 so'm ekan men aytdim ha yaxshi to'xtab turinglar hozir xotinni qaqshatamiz dedim Yo просто karta olmasligi hayron bo'ldim. Men bir karta olmasagan chunki anaqasi buzilgan ekan. Apparatimi? Specialni qilganmi xudo bilan. Mayli, biz ana uyimiz qishu tomga ke. Nima edi uyim? Hozir biz esa IKEA'ga keldik. Bir ikkita narsalarni ko'rib, aylanib ko'rib ketamiz. Umuman men aytdim o'tgan galgi qaysidir vlogimda ham, ili storiesda gapirdim, uje adashib ketganman, qattiq nima gapirganimni. Mana shu IKEA'dan bitta stolik o'zimga qarab qo'yganman. Xudo xolasa, boshqa kvartiraga ko'chsak, bu uydan ketsak, hozir qarab yuramiz, agar kvartira chiqib qolsa boshqa anaqa ko'chmoqchimiz, chunki bu uje uy yoqmay qoldi desak bo'ladi. Ya'ni to'g'riroq aytganda qo'shnilarimiz yoqmay qoldi. Oldin yaxshi qo'shnilar edi, chot hozir borgan sari boshqacha bo'lib qoldi qo'shnilar yengilik qilib. Beparasatlik. Chot bizani anaqamiz, arendatorimiz chot hayronman. Qanaqa qilib uni qo'shnilar olgan? Bilmadim. Ish qilib IKEA'dan stoliki bor, tualetni stoliki. O'shani bir ko'rib aylanib, umuman IKEA'da ko'pdan beri bo'lmagandik. Bugun umr yo'ldoshim uydalar, shuning uchun aylanib chiqamiz. Endi maza qilib aylanamiz deganda umr yo'ldoshimdan nikogda ya eto IKEA ni понимал deydilar. Ya'ni hech qachon ularga yoqmagan ekan IKEA. Shirin hayronlar. Так, это спальня, она кала. Да. Ish qilib bizga bular kerak emas. No, dekorlari yaxshi bo'ladi IKEA'ni. Umuman shu IKEA'ni bilasizmi nimasi yoqadi? Вот эта скандинавская простота. Shunisi menga ularda yoqadi. Ничего лишнего bo'lmaydi. Все максимально просто bo'ladi. Menga IKEA'ni shunisi asosan yoqadi. Ну и мебель у них такая быстро собираемая, hammaga taniqli bu sistemasi tez yig'iladigan. Eng простой мебельlar. Display, eng arzon displaydan qilingan, lekin качество. Ну, IKEA'niki tur beradi mebeli. 3-4 yil kamida. Да, ага. Да. Кухнясы ham shuna sistema qilishgan. Keshiring. Mana mom divanning materiali juda ham chiroyli ekan. Bilmadim, rangi ham yoqdi, materiali o'zi ham yoqdi. Ну, men Shirin bilan bunaqa divanni. Bolalarimizchi Yevropada tug'ilganligini sezib bilsang bo'ladi. O'zbek qizlichi. Bunaqa magazinlarga kelib qolsa, men o'tirishga qo'rqadi yoki u narsani buzib qo'yishga qo'rqadi. Bizani bolalarimiz o'zini uyda o'tirgandek, u hamma narsani o'zini sakrab ko'rishyapti, o'sha bo'lishyapti. Menimcha hozir O'zbekistonda ham shunaqa bo'lib ketgan u. Eyli. Bizda hali ham shu. Vaqt temang agar olmasangiz. Rostdan. Mam divan lekin yumshoq ekan, o'tirsangiz mazza ekan. Mamimiz jostki ekan mam divan. O'tirganingizda lekin yumshoqqina ekan, va? Чувствуете? А вот это? Да, вот это очень жесткое. Опа, ой, каттым гене икен. Но дизайн очень прикольный. Но бзаги светлый диван осей. Ой, нема болады. Ширин хамай он тайор кылады. Вообще интересных диванов очень много, конечно. О, кузен! Мамча, албатта, харбор айол холиды. Узады, мамнака бар отдельный гардеробный хонасы большина. Va IKEA'da ham shuni chiroyli qilib, ideya qilib ko'rsatib qo'yishdi. Конечно, это выглядит классно. Nasib qilsa, balkim bizga ham shunaqa отдельный гардеробный xonalar buyurar. Qayerga ketib qoldik, Shirin?